islom uchun o'zingga hamd bo'lsin, Qur'on uchun o'zingga hamd bo'lsin, mol mulk oila uchun o'zingga hamd bo'lsin. Ey Robbimiz, senga yuzing, sening yuzingning ulug'vorligi va saltanatning buyukligi munosib hamd bo'lsin. Allohim, ham senga xos, sen osmonlari yerni ursan, ham senga xos, sen osmonlari yer ularning o'rtasini qoyim qilgursan, ham senga xosdir, va'dang haq, so'zing haq, senga yurish haq, jannat haq, do'zax haq, soat haq, nabiylar haq, Muhammad sallallohu alayhi vasallam haqdir. Allohim, senga taslim bo'ldik, senga tavakkul qildik, senga iymon keltirdik, senga qaytdik, sening yordaming bilan kurashamiz, seni qildik. Avvalo ham oxiri ham qilgan gunohlarimizni mag'firat qil. Sen oldinga qilguvchisan, sen ortga surguvchisan. Sendan o'zga iloh yo'q. Allohim, bizni islomga hidoyat qilganingga va bizga sunnat Qur'onni o'rgatganing uchun o'zingga hamd bo'lsin. Allohim, bizga Ramazon ro'zasini tutishni, uni tunlarni ibodat bilan o'qishni muyassar qilganing uchun o'zingga hamd bo'lsin. Qur'onni tugatishga va aziz kitobingni tilovatiga muvofiq qilganing uchun o'zingga hamd bo'lsin. Allohim, Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga avvalgilar va oxirgilar ichida salovat yo'llagin. Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga har vaqt, har zaman oliy jamoat ichida salovat yo'llagin. Allohim, Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga o'z Robbining ahli ashablariga, qiyomat kunlariga ergashganlarga salovat yo'llagin. Allohim, faqat sen ibodat qilishga haqlisan, zikr qilishga eng haqli o'zingsan, podshohlarning eng sharaflisi ham o'zingsan, so'raguvchilarning eng saxlisi ham o'zingsan, beradiganlarning eng imkoniyati keng ham o'zingsan. Sen haqiqiy podshohsan, sheriging yo'q, yagonasan, tenging yo'q. Faqat sening izning bilan itoat etilir va biliming asosida senga osiy bo'lilir. Eng yaqin guvoh, eng yaqin muhofazachisan, dillarning ortidasan, keshonalardan tutgansan, ajallarni bitgansan. Qalblar senga tashnadir, sirlar sening huzuringda oshkordir. Halol bu seni halol qilgan narsa, harom bu seni harom qilgan narsa, din bu sening shariat qilgan narsang. Sen o'zingdan o'zga iloh yo'q, Allohsan. Ya Rabbimiz, go'zal ismlaring, oliy sifatlaring ila so'raymiz. Bizlarning duolarimizni qabul et va bizni do'zaxdan asragin. Allohim, bizdan qiroatimizni qabul et. Tilovat chog'ida bizdan o'tgan xatodir, unutishdir, ziyodalikdir, nuqsondir, yo biror kalimani o'z-o'rnidan o'zgartirishdir, yoki shubhadir, shakdir, yanglishdir, yoki yomon ohangdir, yo Qur'on tilovati shoshilishdir, barchasini o'zing kechir. Allohim, biz sendan, sening qullaringmiz, qullaringning bolalarimiz, cho'rilaringning farzandlarimiz. Biz haqimizda hukm o'tib bo'lgandir. Taqdiring bizning haqqimizda adolatdir. Sen o'zingni nomlagan, kitobingda nozil qilgan, yaratganlaringdan bildirganingga o'zing o'rgatgan, huzuringda g'oyibiy ilmni saqlab qo'yilgan har bir isming ila so'raymiz. Qur'onni qalbimizni bahori, dilimizni nuri, xafachiligimizni arituvchi, g'am tashvishlarni ketkazuvchi, roziligingga, jannatingga, sernemat jannatingga olib boruvchi etgin. Allohim, Qur'on tufayli bizga rahim qilgan va uni bizga yo'l bosishchi, nur, hidoyat, rahmat va shifo etgin. Allohim, Qur'ondan bilmaganlarimizni o'rgatgin, undan unutganlarimizni yodimizga olgin va kecha kunduz roziligi uchun uni o'qishni nasib etgin. Allohim, Qur'on bilan qalblarimizni munavvar qil. Qur'on bilan xulqlarimizni ziynatla, bizni Qur'on bilan do'zaxdan qutqar va Qur'on bilan jannatga kiritgin. Allohim, Qur'onni bizga dunyoda oshnamiz, qabrda ham nafasimiz, sirot uzra nur, jannatda rafiq, do'zaxdan to'siq, parda va hamda yaxshiliklarga yo'l boshchi qilgin. Allohim, Qur'onni har bir harfidan bizga halovat, har bir kalimasidan bizga izzat, ikrom, har bir oyat tufayli salomatchilik, har bir juzi tufayli mukofot nasib etgin. Allohim, Qur'oni azim bilan bizni foydalantir va yuqori qilgin. Allohim, bizni Qur'on o'qib yuksalib boradiganlardan qilgin. Qur'on o'qib baxtsiz bo'ladiganlardan qilma. Allohim, bizni Qur'onni ortidan boradigan va natijada u sening roziligingga, jannatingga yetadiganlardan qilgin. Qur'onni ortiga solib olgan, natijada u gardandan tutib do'zaxga tiqadiganlardan qilmagin. Allohim, bizni o'z ahlilaring va xoslar bilan Qur'on ahli qilgin. Allohim, bizni
uning halol qilganini harom biladigan, halol qilganini halol biladigan, harom qilganini harom biladigan, mutashabbihlarga iymon keltiradigan, muhkamlarga amal qiladigan va uni to'g'ri tilovat qiladiganlardan etgin. Allohim bizlarni uning harf hududlarini qoyim qiladiganlardan etgin. Harflarini to'kis ijro etib, hududlarini zoya qiladiganlardan etmagin. Allohim Qur'onni qalbimizga ziyo, ko'zimizga jilo, mahsulligimizni ketkizuvchi, do'zaxdan xalos etuvchi, do'zaxdan arituvchi etgin. Gunohlarimizni afv etuvchi etgin. Allohim Qur'onni sharofatini et va uni bizni foydamizga hujjat qil, zararimizga qilmagin. Allohim Qur'on tufayli bizga oxiratda sarpo kelgin, soyali tolqinlarda o'tirgin. U tufayli bizni azobdan ko'tar va ne'matlarini ziyoda etgin. Ey ulug' va oliyjanob sohibi, Allohim Qur'on bilan bizni baxtsizlikdan saodatga, do'zaxdan jannatga, zalolatdan hidoyatga, xorlikdan izzatga va yomonliklarni barcha turidan barcha yaxshilik turiga sari olib, ey hamisha hayot abadiy turguchi zot, Allohim bizlarni Qur'oningni tilovat qilganlardan va xatm chog'ida zafar quchganlardan qilgin. Allohim mana bu bandalari yana bizlar sening kitobingni xatmida hozir bo'ldilar. Bo'ldik, rahmatingdan umid qilib turibmiz, azobingdan qo'rqamiz. Allohim ularga bizlarga ato etgin, bizlarni mahrum etmagin, bizlarga mukarram etgin, xo'rlamagin, ular bizlarni ustun etgin, ostin etmagin. Ey rahimlilarning rahimlisi. Robbimiz, biz kitobingni haqqini hozir etib turibmiz. Eshiging oldida uloqlarimizni cho'ktirib qo'yganmiz. Bizni dargohingdan haydamagin, chunki sen haydasang bizga o'zingdan o'zga na qudrat bor, na quvvat bor. Allohim ushbu xatmimizni o'qiganga ham, eshitganga ham, duoga omin deganga ham muborak etgin. Allohim ushbu yurt va boshqa musulmonlar yurtini osoyishta etgin. Allohim bizlarni o'z vatanimizda tinch, omon va boshliqlarimizda ish boshlarimizning salohiyatini dinda ziyoda qilgin. Allohim dinga yordam berganlarga yordam ber va musulmonlarni xo'rlaganni o'zing xor etgin. Allohim musulmonlarning qalblarini birlashtirgin, o'rtalarini isloh etgin. Ularni salomatlik yo'lida hidoyat qil va zalolatdan nurga chiqar. Allohim ularning ulamolarini haqqini bayon qilgin. Unga da'vat qilishga muvaffaq etgin. Allohim ularni mag'firat et, ularga rahim qilgin. Darajalarini hidoyat topganlar ichida yuksalgandir. Hamda so'zlarini haq va hidoyat uzra jamlagin. Ey olamlarning egasi, Allohim biz sendan quvvatimiz zaifligidan, chorasizligimizdan, odamlarga yukilib qolishimizdan shikoyat qilamiz. Sen rahminlarni rahimlisan, chorasizlarning egasisan. Sen bizlarni Robbimizsan. Agar bizga g'azabing bo'lmasa, bizlar ularga parvo qilmaymiz. Biroq sening ofiyating biz uchun kengroqdir. Zulmatlarni yorishtirgan va dunyo oxirat ishini to'g'rilab turgan yuzing nuri bilan o'zingdan bizni noroziligini indiradigan va bizga g'azabing ravo bo'lib qolishidan panoh tilaymiz. To rozi bo'lmaguncha roziligini istashga talab qilishga haqqimiz bor. Sendan bizga na qudrat bor, na quvvat bor. Allohim musulmonlarning yosh erkak ayollarni isloh et. Allohim ularning iymonni sevgili ayla. Ularning qalblarini ziynatli qilgin. Ularga kufr fusuq ishlarni yomon ko'rsat. Bizni ham ularni ham to'g'ri yo'llarda qilgin. Allohim kitob nozil qilgan zot, bulutlarni yurgizuvchi, hisob kitobi tez zot, ey guruhlarni tarmor etuvchi zot, barcha joylarda dushmanlarni tarmor etgin. Allohim tashvishli musulmonlarning tashvishlarini bartaraf et. G'amga botgan musulmonlarning g'amlarini aylatgin, qalbli musulmonlarning qalblarini tugatgin va bizni va musulmonlarning dardlarimizga shifo bergin. Allohim barcha joyda Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan ummatidan mashaqqat balolarini, fitna ofatlarini ko'targin. Allohim musulmonlar, mu'min va mu'minalar ularning tiriklari va o'liklarini mag'firat qil. Sen eshituvchi, yaqin va duolarni qabul etuvchi zotdirsan. Allohim sening birligingga, nabiying rasuliga guvohlik berib, shunday o'lgan musulmon marhumlarimizni barchasini mag'firat qil. Allohim ularni mag'firat qil, ularga rahmingga ol. Omonlikda qilgin, ularni afiyat, manzillarini yaxshilagin, yotgan joylarini keng qilgin. Xuddi oppoq ko'ylagi qor suvi, go'l suvi bilan yuvilgandek
kirlarini tozalagandek gunohlarni tozalagin, musaffo etgin. Allohim ularni yaxshilik bilan, gunohlarni afv mag'firat bilan mukofotlagin. Allohim hidoyat qilganlar qatori bizni ham hidoyat qil. Ofiyatda qilganlaring qatori bizga ham ofiyat ato et. Do'st tutganlaring qatori bizni ham do'st tut. Ato etgan narsalaringdan bizga baraka bergin. Yomon taqdirdan bizni o'zing asragin. Sen hukm qilib chiqarasan. Biroq sening ustidan hech kim hukm chiqarmas. Sen do'st tutgan kishi xor bo'lmas. Sen dushman tutgan kishi aziz bo'lmas. Muborak bo'lding va oliy bo'lding. Taqdir qilganlaring uchun o'zingga hamd bo'lsin. Ato etganlaring uchun o'zingga shukr. Allohim barcha gunoh xatolarimizni mag'firat etishingni so'raymiz va o'zingga tavba qilamiz. Sendan o'zga najot yo'q, pushti panoh ham yo'q. Allohim biz bilan sening masiyat ishlar o'rtasida to'sadigan darajada qo'rqinchni, bizni seni jannatingga yetaklovchi sabab bo'ladigan darajadagi toatni, bizga dunyo musibatlarini yengillatishga yetarli yaqin chin iymonni nasib etgin. Modomiki bizni yashatar ekansan, qo'llarimizni, ko'zlarimizni, quloqlarimizni, quvvatlarimizni bizdan bahramand etgin. Ularni bizga voris aylagin. Bizga zulm qilganlardan o'ch olishga imkoniyat ber. Bizga dushmanlik qilganlardan ustun bo'lishga nusrat ber. Musibatimizni dinimizda qilmagin. Dunyoning eng katta tashvishimiz va ilmimiz yetgan joyi qilmagin. Gunohlarimiz tufayli bizga rahm qilmaydigan kishilarni ustimizga hokim qilmagin. Allohim biz sendan poksorlarning poksorligini, chin ishonuvchilarning ixlosini, yaxshilarga yondashishni, iymon haqiqatiga yetishni, har bir yaxshilikni o'lja bilishni, har qanday gunohdan salomatlikni, rahmating bizga lozim bo'lishini, mag'firating taqozo etgan narsalarni, jannat bilan zafar kutishni, do'zaxdan najot topishni so'raymiz. Allohim biz sendan o'zingni sevgingni, seni sevganni sevishni va seni sevdiradigan yaqinlashtiradigan amallarni sevishni so'raymiz. Robbimiz bizga sevging ahllaridan ham sovuq suvdan ham seni sevishni yaxshi bizga sevimli qilgin. Allohim biz dangasalikdan, qattiq qarib qolishlikdan, gunohkorlikdan, qarzdorlikdan, qabr fitnasidan, qabr azobidan, do'zax fitnasidan, do'zax azobidan, boylik fitnasidan, molidan panoh tilaymiz. Sendan faqirlik fitnasidan ham panoh tilaymiz. Sendan yana Masih Dajjal fitnasidan ham panoh tilaymiz. Allohim xatolarimizni bizdan qor va do'l suvi bilan yuvgin. Xuddi oq libosni kirini top-toza etganingdek qalblarimizning xatolarini ham top-toza etgin. Allohim sharq bilan g'arb orasini uzoq qilganingdek bizning gunohlarimizni orasini ham uzoq qil. Allohim biz tashvishdan, xafachilikdan, ojizlikdan, dangasalikdan, qo'rqoqlikdan, baxillikdan, qarz yukidan va kishilarning g'olib ustun kelishidan sendan panoh tilaymiz. Allohim biz og'ir balodan, baxtsizlikka yetishdan, yomon qazoyi qadardan va dushmanlarning shodlanishidan sendan panoh tilaymiz. Allohim mag'firating gunohlarimizdan ko'ra keng, rahmating esa biz uchun amallarimizdan umid baxshroqdir ey Allohim. Allohim biz naf bermaydigan ilmdan, qo'rqmaydigan qalbdan, to'ymaydigan nafsdan, yig'lamaydigan ko'zdan, huzuringda eshitmaydigan duodan sendan panoh so'raymiz. Allohim qalblarimizdan nifoq, amallarimizni riyodan, tillarimizni yolg'ondan, ko'zlarimizda xiyonatdan poklagin. Sen ko'zlarni xiyonatini ham, qalblar maxfiy tutgan narsani ham bilasan. Allohim bizga bildirgan narsalaringni bilan birga naflantirgin, bizga naf beradigan narsalarni bildirgin va bizga manfaatli ilmimizni ziyoda etgin. Allohim bizga manfaatli ilm, qo'rquvchi qalb, komil iymon, chin yaqin va qabul qilingan amal nasib et. Allohim bizlarni halol qilganing bilan harom qilganingga kifoyalantir va o'z farzing ila o'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Bizni sen bilan eng muhtoj bo'ladigan kishi bandalaringni senga eng yaqin muhtoj etgin. Bizni tug'yon keltirgan boylik,
sendan chalg'itadigan salomatlik kifoyatmi? Allohim bizdan behojat qilganlaringni behojat qilgin. Allohim biz sendan saodatmandlarning hayotini, shuhadolarning manzilini, anbiyolarning hamrohligini, dushmanlardan g'oliblikni so'raymiz. Allohim umrimizning oxirini xayrli qil, amallarimizni oxirini xayrli qil. O'zingga yo'liqqan kunni eng yaxshi kun qilgin. Allohim bizlarni barcha ishlarimizni isloh et. Ko'z ochib yumguncha ham bizni na o'zimizga na bir yaratganingga tashlab qo'ymagin. Sen o'zing bizlarning bada yordamchi, ko'mak va ko'mak beruvchi o'zingsan. Halim-i Karim Allohdan o'zga iloh yo'q. Buyuk ashning Robbi Allohni poklab yod etamiz. Olamlarning Robbi Allohga hamdlar bo'lsin. Allohim biz sendan rahmatingni vojib qiluvchi, mag'firatingni taqozo etuvchi narsalarni, har bir yaxshilikdan o'lja olish, har bir yomonlikdan salomatlikni so'raymiz. Bizni hech bir gunohlarimizni qo'ymay mag'firat qilgin. Hech bir tashvishlarimizni qo'ymay kushoyish ber. Hech bir qarzlarimizni qo'ymay ado etding. Hech bir kasalliklarimizni qo'ymay shifo bergin. Hech bir vafot etganimizni qo'ymasdan rahmatingga ol. Hech bir mazlumimizga qo'ymay yordam bergin. Hech bir qiyinchiligimizni qo'ymay oson etgin. O'zing rozi bo'lgan va bizning manfaatimizga bo'lgan dunyo oxiratda har bir hojatimizni qo'ymay ato etishda bizga ko'mak ber va oson qilgin. Ey rahmdillarning rahmlisi. Allohim ishlarimizning himoyachisi bo'lmish dini diyonatimizni isloh et. Hayotimiz garovi bo'lmish dunyomizni isloh et. Qaytar joyimiz bo'lgan oxiratimizni isloh et. Hayotini biz uchun barcha yaxshilikdan ziyodalik omil etgin. O'rnini biz uchun barcha yomonlikdan rohat o'rni qilgin. Allohim biz sendan jannatni va jannatga yaqinlashtiradigan so'z amallarni so'raymiz. Do'zax va do'zaxga yaqinlashtiradigan so'z amallaridan sendan panoh tilaymiz. Allohim biz sendan nabiying, payg'ambaring Muhammad sallallohu alayhi vasallam so'ragan barcha yaxshiliklarni so'raymiz. Biz sendan nabiy Muhammad sallallohu alayhi vasallam panoh so'ragan barcha yomonliklardan panoh so'raymiz. Allohim biz sendan yaxshilikning naqd nasiyasini, bilganimiz bilmaganimizni so'raymiz. Biz sendan yomonlikdan naqd nasiyasini, bilganimiz bilmaganimizdan panoh tilaymiz. Allohim sen afv etuvchi, karamli zotsan. Afv etishni yaxshi ko'rasan. Bizni afv etgin. Allohim bizni do'zaxdan asragin. Tanalarimizni va ota-onalarimizni hamalarini do'zaxdan ozod etgin. Ey rahmlilarning rahmlisi. Iloho, bizni sendan o'zga Robbimiz yo'q. Unga duo qilsak va sendan o'zga podshohimiz yo'q. Undan umid qilsak, Allohim sening so'zing haq. Sen menga duo qilinglar, sizlarni ijobat etaman deding. Albatta bu duo ijobat esa sendan. Bu bir urinishdir. Suyanish sengadir. Sendan o'zga na qudrat va na quvvat bor. Allohim Ramazon oyini bizga bir necha yil uzoq zamonlar sog' salomatlikda iymon va baxt saodat ichida qayta nasib etgin. Allohim bizga Ramazonni o'zingning roziligi bilan va do'zaxdan ozod bo'lgan holda yakunlashimizni nasib etgin. Allohim bu buyuk oyni ajr savobidan bizni mahrum qilib qo'ymagin. Allohim bizni mahrum qilib haydamagin. Agar sen haydasang, axir biz uchun o'zingdan boshqa bir ega yo'q-ku. Robbimiz bizga bu dunyoda ham oxiratda ham yaxshilik bergin, bizni do'zax azobidan saqlagin. Robbimiz ustimizga sabr topgin, qadamlarimizni sobit qilgin va kofir qavmlarga qarshi bizga nusrat ber. Robbimiz agar unutsak yoki xato qilsak, iqobga tutmagin. Robbimiz bizlarga oldingilarga yuklagan kabi og'irliklarni bizga yuklamagin. Robbimiz bizga qudratimiz yetmagan narsani yuklamagin. Bizni afiyat, mag'firat va bizga rahim qilib aylagin. Sen bizning hojamizsan. Kofir qavmlarga qarshi bizga nusrat ber. Robbimiz bizni hidoyat qilganidan so'ng qalblarimizni oldirmagin va bizga o'z huzuringdan rahmat tuhfa etgin. Sen o'zing sevib tuhfa zotdirsan. Robbimiz sen odamlarni u haqida shak shubha yo'q kunda jamlaysan. Allohim sen va'dangga xilof qilmaysan. Robbimiz bizning gunohlarimizni va ishlarimizdagi isroflarimizni mag'firat qil. Qadamlarimizni sobit qilgin va kofir qavmlarga qarshi bizga nusrat bergin. Robbimiz sen kimni do'zaxga kiritsang, batahir uni rasvo qilibsan va zolimlarga hech qanday yordam beruvchi yo'q. Robbimiz biz Robbimizga iymon keltirdik deb
imonga chorlovchini nido qilishini eshitdik va iymon keltirdik. Robbimiz bizni mag'firat qilgin va yomonliklarni o'chirib, hamda abrorlar bilan birga o'ldirgin. Robbimiz bizga rasullariga va'da qilgan narsalaringni bergin va bizni qiyomat kuni rasvo qilmagin. Sen va'dangga xilof qilmaysan. Robbimiz, biz o'zimizga zulm qildik. Bizni mag'firat qilmasang, bizga rahm qilmasang, ziyon ko'rguvchilardan bo'lamiz. Allohga tavakkal qildik. Robbimiz bizni zolim qavmlarga fitna qilib qo'yma. Va o'z rahmating bilan bizga kofir qavmlardan najot bergin. Allohim, osmonlari yer yo'qdan bor qilgan zot o'zingsan. Sen dunyo va oxiratda bizlarni valiyimizsan. Bizni musulmon holimizda vafot ettirgin va solihlarga qo'shgin. Robbimiz bizni va zurriyotlarimizni namozni to'kis ado etadiganlardan qilgin. Robbimiz duoyimizni qabul et. Robbimiz hisob kitob qilinadigan kunda bizni, ota-onalarimizni va mu'minlarni mag'firat aylagin. Allohim, o'zing bizga juftlarimizdan va zurriyotlarimizdan ko'zni quvontiradigan narsa hadiya etgin. Hamda bizlarni taqvodorlarga peshvo qil. Robbimiz bizni va bizdan avval iymon bilan o'tgan birodarlarimizni mag'firat qilgin. Iymon keltirganlarga qalblarimizda g'il g'ash qo'ymagin. Robbimiz, sen shafqatli, rahimli zotdirsan. Allohim, Ibrohim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga, u zotning oilalariga o'z rahmatingni yuborganki, bu shunday rahmatki, sen uni Ibrohim alayhisalom u zotning oilalariga yuborgandirsan. Sen sharaflangan, hamga loyiq zotdirsan. Allohim, Muhammad sallallohu alayhi vasallamga va u zotning oilalariga o'z barakotingni yuborganki, u shunday barakotga sen uni Ibrohim alayhisalom u zotning zurriyotlariga yuborgandirsan, oilalariga yuborgandirsan. Sen hamga loyiq sharaflangan zotdirsan. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin valhamdulillahi robbil alamin. Amin, amin, amin. Allah'ım cemaat hammamiz bana burada o'zingni baytida qadam bosib keldik. Alloh shukrlarda o'zing va'dalaring bor. Gunohlarni kechaman desin, hammamiz unutib o'tiribmiz. Ya Alloh, bizni mag'firat qilmagin. Ya Alloh, gunohlarimizdan pok qilgin. Alloh, o'zing mag'firatiga olgan bo'lgin. Ro'za tutgan ro'zalarimizni, kamchilik xatolarni afiyatib o'zing qabul qilgin. Ya Alloh. Ya Allohim, do'zaxga tushish, do'zaxga tushishdan azob, qattiq azob yo'q. Allohim, sen kimni do'zaxdan ozod qilsang, u batahqiq to'g'ri yo'lda najot topganlar bo'ladi. Allohim, sen mana shu kunlardan do'zaxdan ozod qilaman degansan. Biz o'shani umid qilib o'ylagan o'tirimiz. Sen umid qiluvchilarning eng valisisan. Sen umid qilganlarni hech qaytarmaysan. Ya Allohim, biz o'ylagan umid qilamiz, bizni do'zaxdan bizdan asragin. Ya Allohim, ya Allohim, qilayotgan kasbkorlarimiz bor, hammamiz shularni halol barakatli qilib bergin. Dunyo bilan ovora bo'lib oxiratni unutib qo'yganlardan qilmagin. Shu dunyoni qilayotganda hammasini oxirat uchun qilaman, oxiratda uchun mashlar hammasi oxiratni quraman deb qilishga hammamizni nasib qilgin. Ya Allohim, ya Allohim, bizlarning hammamiz hojatlarimiz bor qalblarimizda. Shu hojatlarimizni ravo qilgin. Allohim, ya Alloh, mana shu qorilarimiz bizga mana shu kunlarda o'zingning kalomingni to'liq xatm qilib berishdi. Allohim, ya Allohim, sen qanday mehribonsan. Ya Alloh, qorilaringning darajasini ko'targin. Bu dunyoda ham ko'targin, qiyomat kuni ham ko'targin, hisob kitob kunida ko'targin. Allohim, ularning joylarini jannatdagi Firdavs jannatlaridagi joylagin. Allohim, ya Allohim, ularning va'dalaring bor. O'zing ota-onalarga toj kiygizaman degansan. Allohim, ularning ota-onalariga o'sha qiyomat kunidan bo'lgan toj kiygizgin. Ya Allohim, ya Allohim, bizlarning ham zurriyotlarimizdan shunday bir qorilar, olimlar chiqishini nasib etgin. Allohim, ya Allohim, bular shularda bizdan o'zga ham shular shunday Qur'onni tilovat qilib bizlarga hatm qiladigan zurriyotlardan olimlar, qorilar chiqargin. Ya Allohim,
bizlarni benasib qilmagin ya Allohim. Ya Allohim, o'zining kalomingda shakli so'z yo'q. Ya Alloh, buni o'qib turib ichidagi hukmlarga amal qilishga ham tavfiq bergin ya Allohim. Xullarimizni o'sha Qur'on huquqlaridan huquqlantirgin ya Allohim. Ya Alloh, mana qishloqlarimizga o'zing rahmatingni yog'dirgin. Mana shu kunda qancha ko'chalarda ko'pchilik shu taroveh namozlariga kelolmaganlar bor. Ya Alloh, o'shalar ham bunday keyin qalblariga isloh qilib shu bunday ibodatga yana yillar yana shu taroveh namozlariga kelib o'zingning baytingga to'ldirishga tavfiq bergin ya Alloh. O'g'il qizlarimiz, ayollarimiz ularga sharm hayo bergin ya Alloh. Ya Allohim, o'zing ularni agar sharm hayosini olib qo'ysang, biz qanday orqaga tushamiz Allohim. Ya Alloh, dinni g'arib qilmagin ya Alloh. Dinni ustun qilgin ya Allohim. Ya Allohim, biz holsizmiz, ojizmiz ya Allohim. Ya Allohim, sen har bir narsaga qodirsan Allohim. Ya Allohim, bizlarni to'g'ri yo'lga boshlagin. Ya Alloh, mana qishlog'imizda qancha olim ulamolar o'tgan Allohim, mana shu kunlarda ularni qabrlarini munavvar qilgin. Qabrlarini nurga to'ldirgin, Qur'on nuri bilan nurga to'ldirgin ya Alloh. Yotgan joylarini jannat bog'chalaridan qilgin ya Allohim. Ya Allohim, mana shu odamlarimiz osmonxonni ham Allohim o'zing rahmatingga olgin. Mana shu kunlardagi ajr savoblardan o'qilgan Qur'onlardan qabrlarini nurga beregin ya Alloh. Yotgan joylarini jannat bog'chalaridan, zurriyotlaridan yana taqvo olim ulamo qorilar chiqishi nasib qiyomatgacha uzmagin ya Alloh. Ya Allohim, sen shunday ham mehribonsan ya Allohim. Hammamizga ham shunday narsalarni nasib etgin. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin valhamdulillahi robbil alamin. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Bütün olamın egasi o'zingsan, hojasi o'zingsan. Hamma narsa o'zingning qudrati qo'lingda. Biz xosimiz, ojizmiz. Bir yerimizda bir musulmonga xursandchilik kelsa, bizni xursandchiligimiz, yerimizda bir musulmonga mushaqqat qiyinchilik kelsa, bizni qiyinchiligimiz Allohim. Shu yerimizda qancha musulmonlarga qiyinchilik, mashaqqat bular turibdi. Ular o'ziga Allohim, o'shalardan qalbidan bizlarning qalblarimiz orib, shunga ham qilib o'tiramiz Alloh. Bizni g'amlarimiz va xursandchilik aylantirgan, ularni ustiga nusrat bergan, yordam bergan, ular dushmanlar g'olib qilgan Alloh, ularni g'olib qilgan ya Alloh. Sen g'olib qiladigan bo'lsang, uni yenguvchi yo'q Allohim. Sen o'z holiga tashlab qo'ysang, unga yordam berguvchi ya Alloh. Sengagina tayanamiz, biz Allohim, senga iymon keltiramiz. O'zing yotgansan, duo qilinglar, so'ranglar degan ulug' kunlarda o'zingdan ojizona holda duo qilib so'raymiz. O'sha musulmon mollarimizga yordam bergin Alloh. Dushmanlarga qarshi ularga kuch-quvvat bergin Alloh. Dushmanlarni xor qilgin ya Alloh. Sen bilasan, bu kofirlar, mushriklar oldida sening oldingda qadr farqi yo'q Alloh. Sen musulmonlarni urushlarga kurashtiradigan bo'lsang, ularni shahar ichidan shahidlarni, g'oziylarni terib olishni bilasan ya Alloh. Ya Alloh, sen hikmatli, qudratli zotdirsan. Har bir narsani hikmat, qudrat bilan qilasan ya Alloh. O'zing bilguchisan ya Alloh, o'zing nusrat bergin ya Zal Jalol, ya Hayy, ya Qayyum, ya Arhamar Rohimin. Amin. Safarga chiqadiganlar bor ekan, Allohim. Shu safarlarda taqvoda, bugun taqvoda peshvoq Allohlar, shu safarlarda ibodat bilan o'tishni, qayerga borsa ham o'sha dinni, islomni chiroyli ko'rsatadigan xalqlar bilan Alloh qutlantirgin ya Alloh, ularga halollar nasib bergin, o'sha yerlarda aziz qilgin, ularni qo'rqmagin Alloh. Ya Allohim, o'zing ularga halol kasb, halol rizq ato etgin, o'sha yerlarda Allohim. Yana qaytib kelib, oilalariga kelib, o'ziga ibodat bilan yashashga, dinni mehnatini qilishga o'zing tavfiq bergin. Yana bemorlar bor, umid qilib yotish mana shu kunlarda Allohim, sen karamli, har birlariga sevgili shifolardan sendan boshqa shifo beruvchi, sening shifoing har qanday dardni yetkazuvchi ya Robbil alamin. Ya Alloh, bemorlardan shu dardiga o'zing g'oyib karimdan shifo bergin ya Allohim. Tortgan kasalliklarni Alloh gunohlariga kaforat qilgin ya Robbil alamin. Ya Allohim, o'zing mehribonsan, mehribonlarni mehribonsan. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azoban nar bi rahmatika ya arhamar rohim. Serxon shu yillar boshlanib ketdi.
bağdaşlıylar. Allah üstü Rabbimizden Allah'ım hammamiz kasb qilayotganimiz, dehqonchilik, bog'bonchiliklarimiz Allohim. Ularni bizlarni hech birini qo'limizda emas, hammasini o'zing yerdan, osmondan yomg'ir qo'ysang o'zingsan, daraxtdan meva chiqib o'zing o'zingsan, yerdan don chiqib o'zingsan. Hammasini butib qo'ygansan, unda oshiq ham bo'lmaydi, kam ham bo'lmaydi Allohim. Ya Allah, shu qilayotgan kasb-korlarimizdan kelayotgan mol dunyoni halol, barakotli qilishingga shukr qiluvchi. Ulardan bergan mol dunyoyini Allohim zakot ushurlarini berishga o'zing tavfiq bergin Allohim. Bizda shu hukm, biz buni Alloh sening hukmingni bajarsak, endi sen bag'ini o'zing o'nglaydigan o'zingsan Allohim. Bizning ishlarimizda shu yaqindan bergin, qishlog'imiz o'zimizda o'tirib joylarimizda shu dalalarni yaqin qilib uzoq-uzoqlarga borib rizq istaydigan qilib qo'ymagin ya Alloh. Shu topgan rizqlarimizni Alloh o'zing rozi bo'ladigan yerlarga, isrofgarchilikka emas, o'zing rozi bo'ladigan yerlarga ishlatishga ham tavfiq ber. Ertaga hisob-kitobda o'sha turamiz Allohim, bergan rizqlardan Alloh. Shular hammamizga ham shu ne'matlaringdan bahramand etgin ya Robbil alamin. Amin. Men dua qilay domladim. Dilbozlarimiz ham mana ular hammasining borlari ham qishlog'imizdagi barchalarini ham Alloh o'zing qalblariga iymonga to'ldirgan, tanalariga, ruhlariga shifo ato etsin, kasallarga bo'lsa Alloh oilalariga iymon, salomatchilik, farzandlarga hidoyat, taqvo ato etgin Allohim. O'tganlarni hammalarini mag'firat qilgin, ularning ishlariga Alloh o'zing sevadigan, o'zing yoqtiradigan ishlarni qilishga tavfiq bergin Allohim. Ya Allohim, ertaga hisob-kitob kunida bizlar ham hisob beradi, biz ham hisob-kitobimizni eldan Allohim. O'sha kuni ularni hisobini ham yengil, oson o'zing rahim qilgin Allohim. Bizlarni ham shularning orqalaridan to'g'ri boshlagan yo'llariga yurishlikka, itoat etishga hammamizga tavfiq bergin ya Robbil alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب. Çevredekilerden dua kılarız. Allah'ım şu İslam memleketini ya Allah. Üstümüzde turgan padişahlarımızın hammasini dinle, iymanda bo'lgan ishchi, hukmdorlar, xizmatchilar, hokimlar qilgan Alloh, dinda yordamchi qilgan Alloh. Ya Allohim, bularning yordamishidan o'zing bizlarni asragan Alloh. Ularni ham Alloh bizga rahmli, musulmonlarga rahmli, mehribon hokimlar qilgan Alloh. Bizga zulm qiladigan, bizlarni azoblaydigan hokimlar qilmagan Alloh. Ey Allohim, seni hokimlarni saylovchi o'zingsan, seni saylab qo'ygansan. O'shaning uchun o'zing hadisda bor, sizlar o'zinglarni olmaguncha sizlarga yaxshi podshoh bo'lmaydi degan. Shuning uchun birinchi o'zimizni olishga harakat qilaylik. Allohim keyin ustimizga yaxshi podshohlar, dinni odamlarni isloh qiladigan podshohlar bo'lishini nasib qiladi. Allohumma salli va sallim ala Allah'ım aytgan salovatlarimizni o'zing qabul qilgin. Shu salovatlarimiz Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh. Ya Alloh, qiyomat kuni oldingda turish bor. Albatta turish hammamiz turamiz. Eng qiyin kun, eng og'ir kun. Ya Allohim, o'sha kunda bizga rahim qilgin. Sendan boshqa hech kim edi rahim qilolmaydi, ortiga tusholmaydi. Sen rahim qilgan kishigina, sen uni omon qilgan kishi omon bo'ladi. Allohim o'sha kunlarga o'sha kuni omonlik bergin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shafaatlaridan, havzlaridan, shafaatlar nasib qilgan havzlardan, Kavsar suvlaridan ichishga nasib qilgin Allohim. Ya Allohim, biz jannatni yekadigan amal qilolmadik. Ya Allohim, sendan do'zaxingdan panohsizlarimiz so'raymiz. Do'zaxga tushirmasang endi ya Allohim, do'zaxga tushirmaymiz Alloh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك.
qancha xizmat qildi, taloslar solishibdi, ustalar ishlardan olib, ertalabki saharlikka qancha odam xizmat qilib tashlagan bo'lmoqda. Shukurlarga mana Ramazon oyida musulmonlar xizmat qilishdi. Ko'pchilik mana qishlog'imizdan kim shu qishloq din uchun, Ramazon ro'za tutganlar uchun, masjidlar uchun kim xizmat qilganmiz, Alloh o'zing ko'rib tursan. Ularni Alloh oiladagi iymon, afiyat, salomatlik, hidoyat, nur, shifo, rahmat, barakat, sakina ato etgan, qilgan hamma amallarini Allohim qabul qilgin. Bu dunyoda ham oxiratda ham o'rtaga sayron qilgin Allohim. Dinni sevadigan qilgan, dinga ko'p mehnatlar qiladigan mehnatlardan qilgin Allohim. Shu jumladan boshqalarimiz ham shu din mehnat qilganda Allohim hech qaytmasdan, torinmasdan shunga qiziqib, umid qilib o'zingdan qilishlikka hammamizga nasib bo'lsin. Assalomu alaykum.